Yo do'stlar, hammaga salom. Sizlar bilan Seyshiro kanali va bugun biza Evil Nun o'yinini o'ynab ko'ramiz. Maktabga tashlab ketdi adashmasam. Voy. Cho'ta bratishka kelyapti. Aha dedi-yu. Nimaga bu opa gapirmasdan keladi? Nimani xohlaydi o'zi opa bizdan? Bratishkam. Ye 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 nima? Ye. Ye. Opa urban ekan. Qoch. Kelarmikan opa? Voy, молодцы lekin. Opa bitta ko'rsa дальше tashlab berar ekan. Qochsak qoch. Ey.